Assalomu alaykum, Evosga xush kelibsiz. Nima buyurtma qilasiz? Zakaz ko'p. Nomeringizni bersangiz, SMS qilib tashlab beraman. Yaxshi. Hurmatli mijoz, zakaz bersangiz men qabul qilib olaman. Voy. Sani mensimadim, ha? Tushunmadim. O'zingiz olmang, sizda qanday o'chirda turadi mani orqamda. Tushunarli. Qayerda edinglar? Bilmayman. Shunaqa klublar bor ekan, keyin o'sha yerdan chiqib og'aynim aytyapti, dacha bor. Yomonsan. Borish kerak. Yomonsan. Bemalol. Abror. 4ta dacha. Abror. Bu o'yinni Abror. Abror, Abror, to'xta, to'xta. Sen qachon odam bo'lasan? Farosating bormi seni? Birovni urib yuborganingda nima bo'lardi? Bugundan boshlab mendan senga pul ham yo'q, mashina ham yo'q. Bildingmi? O'zing ish topmaguningcha seni ota-onang ham bo'lmaydi. Bor yo'qol. Bugungiday ko'kdan yog'ilarkan nur, nurafshon bog'larda uchrashar edik. Ko'ngilda bir ajib halovat huzur.